Qoplama qaranglar. Ручка larni sexiga kelgan akalar. 65 ming so'mdan. Просто ozgina urinib bukilib qolgan. Mana zanglab qolgani bu ozgina. Aka, 50 ming so'mdan olsangiz bo'ladi. Tuzlamaga, karamga, boshqaga tuzlagani 130 ming so'mdan, yangi tiniq holatda. Keling, aka, mana yana. Bu бочка larimizni qarang. O'zi turishi butma butun, ideal holatda, akalar. Просто yuklayotganda biroz bukilib qolgan. И yangisida ham unaqa bukilgani bo'ladi, akalar. 65 ming so'mdan tanlab olaverasiz shularimiz. Bulari вообще boshqacha, yangi, tepasi ham butun, pasti ham butun, o'rtasidan xolasiz bo'lasiz, xolasiz og'ir qilib bo'lasiz qo'ylaringizga, qo'chqorlaringizga. Bu бочка ni qarang, aka. Tiniq holatda. Bu qarang. Bu bunaqa holat bo'lmaydi, aka. Mazza qilib xolasiz suv, xolasiz sut, xolasiz boshqa narsa. Bunga ham tuzlamalar qilsangiz bo'ladi, akalar. Kelib tanlab olaverasiz, aka. Buni narxi nechi puldan, aka? Bular narxi 20 ming so'mdan. Оптом ga nechi puldan? 18 ming so'mdan. 18 mingdan оптом ga. 49 dan Ketdik ko'p mana. olganga. Bunaqa qilib tanlab qo'yishgan, akalar. Bemalol qirqib, endi sizga nimaga zarur bo'lsa, bemalol ishlataverasiz, aka. Butunma butun бочка lar, bu tashqaridagilar qarang. Qara, yangi holatda, Hozir. yangi holatda tanlab olishga 80 ming so'mdan. Bularda ham lekin ozgina chakachukasi bo'ladi. Nimaga? Bu bitta ikkita bo'lib kelmaydi, оптом katta kamazda keladi. O'shani hisobiga jichapcha mana bunaqa joylari bo'ladi, bukilgan joylari. А так yangi бочка. И mana assortiment hozir ko'rsatganim оптом ga 18 ming so'mdan bemalol tanlab olib, xohlaganingizni olib ketaverasiz. Bular ham juda ham baquvvat, yozda chirimaydi, sinib ketmaydi, javob garantiya. И бочка larni hammasi butma butun, umumanda teshigi yo'q. Kelib o'zingiz ko'rib, tanlab, tekshirib olib ketishingiz ham mumkin. Оптом ga ham chiqaramiz, akalar. Kelishilgan holatda narx navosini. Narx navolari 80 mingdan tanlab olishlar. Bularni 80 mingdan tanlab olishadi. И suv бочка larimiz. Bularimiz nechi pul, aka? Kunida muzlamada yorilib ketmaydigan yaxshi бочка ekan. Bular tanlab olishlari 700 ming so'mdan. 700 ming Periksdan so'mdan. bo'shagani narxi 750 ming so'm. Bu mo'ng qarang, akalar. O'ta ham baquvvat, sirka pirkaga hech qachon bir havo kirib ketmaydi, havo chiqib ketmaydi, suv oqib ketmaydi. Og'zi ochig'i bor. И mo'ng qarang. Аккуратный qilib, oshiq-moshiqni ham qilib berishgan ekan. Чёткий qilib. И oppoqligi bor ekan. Bundan 49 tadan ko'p olsangiz, aka, 18 ming so'mdan qilib berishar ekan. Доставка xizmatlari ham bor ekan. Labolarimiz bor, aka. Bemalol yetkazib berishadi, оптом narxlarda olib berishadi, aka. Xudo xolasa kelib bemalol sexi, склад da tanlab olishingiz mumkin, aka. Qaranglar, akalar, mana laboga tayyor qilib yuklab qo'yishgan, оптом ga gaplashgan ekan. Akalar, shunaqa xizmatlari ham bor, labo xizmatlari. И bu qarang, aka. Yengil mashinada kelsangiz, bunday qilib ham yuklab berilaveradi. И Damazingizda kelsangiz, uni 5 tagacha Damazga sig'dirib berishar ekan. Чёткий qilib 5 tagacha sig'dirib berishar ekan. O'zingiz Damazingiz bo'lsa, Damazingizda, yengil mashinangiz bo'lsa, bitta zarur bo'lsa, bitta olib ketaverar ekansiz. Оптом zarur bo'lsa, ana akalar, manzilimiz Marg'ilon o'ramdan kelishda, Marg'ilon o'ramdan 2 kilometr и Yazamon tomonga ketaverishdi, akalar. Marg'ilon tomondan kelishda o'ng qo'lda, Yazamon tomondan kelishda chap qo'lda Oxin ota masjidimiz.